Bu darsda referenslar bo'yicha Blender dasturida Blender dasturida to'g'rirog'i modellash uchun ssenani qanaqa to'g'ri joylashtirish, referenslarni to'g'ri joylashtirish haqida bitta o'zim biladigan narsalarimni o'rgatib ketishga harakat qilaman. Hop, referensimiz quyidagilardan iborat. Mana hop. 3ta anaqadan iborat rasmda. Hop. Deylik, Blender'ni ochib olganman. Hop, sen ham toza hozircha. Mana bu frontalni ko'rinishini shunda olib kelaman-da. Blender'ga tashlab yuboraman. Tushdi. Hop, tushdi. Ustiga bitta klik bosaman, endi bosaman, mana bitta. 0 enter. 0 enter. Hop, endi kelaman. RX 90 deyman mana. 90 gradusga burildi. Bizaga kerakli holatda. Deylik, endi ikkinchi referensimizni olib kiramiz. Oldindan shunday tashlab yuboraman, bo'ldi, mana tushdi. Buni ham shunday belgilab, bitta klik. Hop, 0 enter. Rotatelari 0 0 enter. Bo'ldi. Hop, endi buni hop, qanaqa tiklaymiz? Hop, rotate Z bo'yicha mana qilib 90 deb yozaman. Hop, minus qilaman. Okay. Yana rotate Y bo'yicha 90 deyman. Minus qilaman. To'g'rilandi mana. Ko'rganingizdek. Hop, endi scale turib, yo'q, uzr. Mana buni klik qilaman. Scale S bilan sekin tortib to'g'rilab olsak bo'ladi. Hop, mana mana bu ko'rinishdan. Hop, mana. Chota normalniga X. Hop, uzr, mana buni. Azgincha anaqaga to'g'rilab olsak bo'ladi. G X. Xo'sh. Va mana mashitga. Deli, mashitga to'g'rilasa ham bo'laveradi. Ha, oba. Xo'p. Pasti. Bir xil keldi. Va mana shu bizda tayyor. Ichi qolgani bu qasin to'g'rilab ketsak bo'ladi. Xo'p. Bu oldi ko'rinishini anda qo'ydik. Endi keyingi referensga olib kiramiz. Yana shunaqa. Hop, maxda bilsanglar, plane tashlab olib turib, plane'ga UMF'lar bilan to'g'rilab o'tirish kerak. No, uni ham o'ziga yarasha qiyin va oson taraflari bor. Buni ham shunday kelib 0 enter 0 enter. Ketdi. Bu ham xuddi shunaqa holatda to'g'rilab olsak bo'ladi. Klik. Hop, rotate Z bo'yicha mana bunday qilib 90 deyman. Okay. Hop, endi buni mana bu joydan kelib turib klik rotate rotate X bo'yicha mana bunaqa, yo'q, Y bo'yicha 90 deyman. Mana ko'rayotganingizdek tushdi. Hop, endi buni scale qilaman. Sekin mashitkida endi to'g'rilayman buni. Bitta klik S. Xo'sh. Nima bo'ldi bu? Mana buni belgilab turib hide qilib turaman. Hop. Hop, hop, mana. Tushunarli. Hozir buni azgina G bilan Z bilan sal pastroqga olib tushamiz. Hop, yaqinroq boramiz. G
Z sal teparoqga qolgani hop adashmasam o'sha bu joy yiriklashib ketib qolgan uzr ma'lum oldik hop S hop buni qayerdan bilamiz to'g'ri turganini belgilayman G X bilan yo'q ma'lumni belgilab G X bilan suraman suryapman o'sha mana bu yerda mana to'g'ri kelmayotgan joyi mashini belgilab G Z deb pastga tortaman ana mana shu yerga to'g'ri turishi kerakda hop endi scale qilsam bo'ladi shekilli hop scale hop mana sekin buni g x bilan tortib olib kelaman hop mana primerni mana shunaqa xo'sh e plasa bo'ladi no o'zicha scale kattalashib ketib qolibdi ozgincha teparog'iga gz gz teparog'iga hop mana hop manimcha ozgincha ishlash kerak buni ustida to'g'rilaymiz yana scale qilamiz scale qilib turib mana shunga to'g'irlab scale qilib olishimiz kerak hop bu endi buni ozgina cho'zamiz scale z bo'yicha mana endi yo'q cho'zsak bo'lmadi xo'sh belgilayman scale ozgina shift bilan bossak sekinroq scale qilib beradi yana ozgina scale berarkanmiz shift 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 hoba g z bilan tushamiz mana primerni tayyor holatga keldi haligina qayd qilinganini hop qayerda objectsdan unhid bor edi deydi show hide show hidden objects mana altni bossak teskari amal qilib beradi bizaga mana ko'ryapmiz o'sha sal bir biriga to'g'ri kelmagan разрешение hop nimaga unaqa amal olamiz scale bilan kattalashtiramiz xo'sh kattalashtirdik bo'ldi manimcha sekin endi bundoq qo'yib shift a bilan hop nimadan boshlasak bo'ladi masalan modellashni planda planni scale qilamiz rotate x bo'yicha 90 qilib turib hop voy hop g bilan surib olib kelsak bo'ladi mana shu yerdan уже qiyin qilishni boshlasak ham bo'laveradi escape hop mana tabba bosib mana bu yerda prozrachniyga o'tib belgilab
GZ pastga qo'yib olib, bemalol anaqasiga G hop. Z X qilib turib, mana bunda olib turib, G X bilan surib, qarochi topologiyani to'g'ri qilib, chiroyli qilib modellash kerak bo'ladi. X hop. Mana bunda G Z. Osh. Ya, primerni turishi yomon emas. GX bilan mana bunda surib qo'yamizda. Ctrl R bilan bir nechta loop katlarni hop tashlaymiz. Okay. Hop, tabdan bosib object mode'ga o'tib buni sekingina ushlab G Y bilan mamitga surib qo'yamiz. Shunaqa qilib modellashini yana tabni bosib, tegib o'tib, ikkini bosib, edge'larni tanlab, primerniga Y bilan mamda surib hop. Bu yog'ini ham extrude qilib, o'stirib ketsa bo'ladi. Bemalol. Bu problema narsa emas. Y Z ko'taramiz mana. Ko'taramiz mana shu yergacha. Hop, bu yog'ini mana. Bemalol ketsa bo'ladi. Topologiyani iloji boricha toza qilishga harakat qilish kerak. Shu bilan senamiz shunaqangi yasaladi desak ham bo'laveradi. Portfolio anaqasiga Blender kiramiz. Hop. Car modeling Blender save blend file bo'ldi. Bitta narsani qo'shib qo'yishni unutmanglar. External data da mana bu yerda automatically pack into blend. Shu yerda bosib qo'yishni unutmanglar. Shu bilan bugungi dars, bu video dars tugadi. Savollar bo'lsa kutib qolaman. Bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsanglar a'zo bo'linglar. Xudo xolisi keyingi darslarda g'oyibona uchrashguncha xayrli qolaman. Thank you.